İçki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazi xabariga ko'ra, bugungi kunda internet tarmoqlari orqali fuqarolarning pul mablag'larini talon-taroj qilish holatlari kundan-kunga takomillashib bormoqda. Xususan, internet firibgarlari tijorat banklarining Telegram kanallarida soxta akkauntlar yaratib, foydalanuvchilarning bank kartasidagi pullarini o'zlashtirishga urinyapti. Ya'ni fuqarolar onlayn mikroqarz yoki mikrokredit olish istagida murojaat qilib aldanib qolishmoqda. Aniqrog'i ular ushbu kanallarning haqiqiy yoki soxtaligini ajrata olishmayapti. Achinarlisi fuqarolar bunga o'zlarining e'tiborsizligi tufayli yo'l qo'ymoqda. Sababi har qanday bank Telegram kanali orqali kredit yoki mikroqarz taklif qilayotganda mijoz uchun ma'lumotlar qoldiradi. Bundan ushbu kanalning haqiqiy yoki soxta ekanligini bilib olsa bo'ladi. Firibgarlar bu soxta botlar yoki soxta kanallar orqali o'zini mikroqarz yoki mikrokredit berish taklif qilayotgan paytda mikroqarz berishni asosiy shart sifatida unda plastik kartada hisob raqamida kamida 500 ming so'm yoki 1 million so'm miqdorida mablag' bo'lishi haqida shart qoldiradi. Bundan maqsad shuki, firibgar foydalanuvchini bank plastik kartasini boshqarish uchun qo'lga kiritgan paytda unda kamida 500 ming so'm yoki 1 million so'm pulni o'zlashtiradi. Demak, ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan jihat, onlayn kredit berish uchun hech qaysi bank fuqarolarning bank kartasida ma'lum miqdorda mablag' bo'lishini talab qilmaydi. Yana shunaqa holatlar ko'p uchraydi. Mana fuqarolar murojaat qilyapti, meni hisobimdagi shunaqangi mancha mablag' yechib olindi, lekin qanday yechib olinganini bilmayman. To'g'ri bankka murojaat qiladi yoki ichki ishlarga yoki boshqa huquq tartibot organlariga murojaat qiladi. Endi bunda ularni murojaati ko'rib chiqiladi, o'rganiladi. Shu narsa aniq bo'ladiki, oradan 15 kun muqaddam yoki 20 kun muqaddam u qaysidir zararli havoladan ro'yxatdan o'tgan yoki mana shunaqangi soxta fake botlardan, Telegram botlardan ro'yxatdan o'tib, qanaqadir aksiyalarda ishtirok etgan, boshqa-boshqa. Bunda u telefon raqamiga kelgan SMS xabarni shu Telegram kanaliga yoki botga yoki o'sha zararli havoladan ro'yxatdan o'tgan orqali kiritgan hisoblanadi. Ya'ni bular mana shu o'zini telefon raqamiga kelgan SMS xabarnomani kiritganligini o'zlari anglab yetmayapti haligacha. Mutaxassislar fuqarolarni onlayn kredit olish uchun rasmiy manbalarga murojaat qilishga chaqirmoqda. Bunda foydalanuvchi avvalo kerakli bankning rasmiy kanali hamda unda taqdim etilayotgan axborotlarning ishonchliligini bilib olishi zarur. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Masalan, fuqaro qaysidir tijorat banklaridan kredit olmoqchi. Demak, u bankga bevosita borish imkoniyati cheklangan, masofadan olmoqchi. Masofadan olish istagi bo'lsa, marhamat qilib u mana shu tijorat bankining rasmiy veb sahifasiga murojaat qilsin. Unda ishonch telefon raqamlari ko'rsatilgan bo'ladi yoki o'zining rasmiy kanallari yozilgan bo'ladi. Yoki o'sha yerda masalan mikroqarz olish shartlari kerak bo'lsa, o'sha veb sahifa orqali murojaat qilish imkoniyatlari bo'ladi. Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazi xabariga ko'ra, fuqarolarning bank kartalaridagi pullarini talon-taroj qilish holatlari ana shunday tarzda takomillashib bormoqda. Demak, endi qanday resurslardan foydalanayotganimizga yanada e'tiborli bo'lamiz.